Chempion управление telefondan, полный сиденье, uni aytib o'tirmay уже, chunki mani vaqtim yo'q. Hamma narsa управление bor telefondan. Qayerda yurganini ko'rasizlar, mashinani qancha zaradi qoldi, temperatura, salonni temperaturasini bilsanglar bo'ladi. И голосовой mana bunga qilib berdim. Bu, bilasizlar, yana aytib o'taman. Jarvis, включи свет в салоне. Bilasizlar, mana bu ko'pchilikda agar mana bunda knopkada bo'lmasa, misol uchun, YouTube ko'rib ketayotgan bo'lsanglar, ovozni ismini eshitib qolsa, "Я вас не понимаю", bu narsa so'zlar chiqib qoladi. O'shanga mana shu yerga qo'yib berdim. И голосовой ham qilsanglar bo'ladi, и также bu bilan ishlatadigan qilsanglar bo'ladi. Bu bilan bosib, misol uchun, YouTube, радио, играй, пауза. Ko'p narsani ko'rsatsam bo'ladi, hozir vaqt yetmaydi. Instagramga qo'yishga, reklama qo'yishga, o'shanga kerak bo'lsa, shunaqa xizmatlar: голосовой ассистент, управление телефона, мастер аккаунт bo'ladimi, русификация bo'ladimi, farqi yo'q, kelaverasizlar, грамотно, garantiyasi bilan qilib beraman.